O'zbekistonda umuman shunaqa katta bo'lganmizki, bizga har doim aytilgan. Ha, uy vazifani qildingmi? Dars qilyapsanmi? Qachon topshirasan? Imtihoning qachon degan bir boshimizda turib har doim aytib kelingan. Tizim shunaqa bo'lgan. Men bu yoqqa kelganimdan keyin birinchi men uchun shok shunaqa bo'lganki, bu yerda hech kim aytmas ekan. O'qi, darsni qachon qilasan? Hisobotni qachon yozasan degan narsa bo'lmagan. Men birinchi semestrda futbol o'ynaganman, o'qiyman-da deb yurganman. Aka imtihon kelyapti, men baholarim tushib ketgan. Agar shuni to'g'rilamasangiz keyingi semestrda qayda borishadi universitetdan. Men shunda ta'sir qilganki, shunchalik ta'sir qilganki, nimaga men shuni bilmaganman. Birov aytmagan deganda shu men rahbarim aytganki, Amerikada birov aytmaydi. Sen bu yerda o'zingni ustingni o'zing ishlash uchun kelgansan.